Paralimpiya sportchilariga sevimli xonandamiz Otabek Mutaxo'jayevdan tabrik. Albatta, bu narsani shunaqangi bir hayajonda gapirmoqchiman. Mana har bir o'yinlarni kuzatib bormoqdamiz. Bizani sportchilarimizga tengi yo'q lekin. Haqiqatan ham vatanparvarlik ham, qolaversa tayyorgarlik ham ularda 100% darajada desam ham bo'ladi. Butun O'zbekiston bugun ulardan faxrlanmoqda va biz ham oilamiz, qolaversa butun ijodiy ruhimiz bilan butun o'yinlarni kuzatib borib, shunaqangi bir nima deydi, ich-ichimizdan quvonyapmizki, bu narsani ikki og'iz so'z bilan aytib bera olmaydi. O'shaning uchun bizani sportchilarimizga har doim omad tilaymiz. Bizani sportchilarimiz har doim birinchi bo'lish kerak, chunki bizga o'sha Amir Temurning yurtimiz, bizda har bir vatandoshlarimizda sportga bo'lgan ishonch, sportga bo'lgan kuch har doim birinchi o'rinda turgan. O'shaning uchun bizani sportchilarimiz har doim birinchi o'rinda. Sizlarga har doim zavq tilaymiz. Hech qachon qolishmanglar. O'zbekiston bayrog'ini hamisha baland-baland cho'qqilarga chiqaringlar. Biz sizlar bilan faxrlanamiz. Har doim sog' bo'linglar. Yana ko'plab oltin medallarni sizlardan kutib qolamiz. O'zbekiston estrada xonandalari sizlardan.